공개하소서. 아버님께 맞서 지금 공개하소서. 처제라고 단체시고 단체 이제 바라고 면서 바라고 쓰면 안 그래서 무시해. Amudaryo tumanida Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan kiritilgan arizalarga muvofiq xo'jalik yurituvchi subyektlarni bankrot deb topishni so'ragan. Ushbu arizalarga asosan qo'zg'atilgan iqtisodiy ishlar bugun Amudaryo tumani Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida sayyor sud majlisida ko'rib chiqilib, tegishli qarorlar qabul qilindi.